Bugungi kunda bir naql bor. Otalarining yoshi katta, qari yoshga kirganlaridan keyin ikki o'g'il bo'lsa yoki uchta o'g'illari bo'lsa, qaysi birigadir, ularni bir qaysi birigadir Alloh taolo bir ne'mat bergan bo'lsa, nima deydi? Mana shu uch o'g'ildan o'rtanchasi zo'r chiqdi deydi. Nega? Mana shu qolganlardan ko'ra topar tutar yaxshi. Ota-onaga ehsoni yaxshi. Ota-onasiga qaraydi deydi. Ota-onalar, oqsoqollar, farzandingiz bir narsa sizni oldingizga olib kelsa, uni yoningizga o'tirgizib, qayerdan deb so'rang. Uni qaysi tijoratidan deb so'rang. O'g'lim keltiryapti, endi bo'la beradi bizga deb yamlamang, yutmang birodar. Erta qiyomatda javob berasiz. So'rang birinchi, qayerdan kelyapti bu? Meni falon tijoratimdan kelyapti. U tijorating halolmi o'zi? Birovning haqqi qo'shilmaganmi? O'g'irlik yo'qmi? Shubha yo'qmi deb so'rang birodar. Uni tekshiring. Shunday farzandingizni duo qilingki, mayli kuni zo'rg'a o'tsin. Mayli halol o'tsin lekin. Bizni bugungi kunda qultig'imizda tarozimiz bor-ku. Bugun yaxshi mashinasi bo'lsa, bir dang'illama imorati bo'lsa, qo'lida 4 tanga puli bo'lsa, nima deymiz? Alloh shunga beribdi deymiz. Birodar, Alloh bunga dunyoda bergani shu bo'lsa, qiyomatda bermasa-chi? Demak, bizni ishimiz shu dunyo bilan tamommi? Bo'ldi, biz marraga chiqqan hisoblanamizmi? Yo'q, birodar, aslida. Bizni bitmas, tuganmas, abadiy hayotimiz oxirat bo'lsa, dunyoda 4 kun qiyinchilik bo'lsa, 2 kun boylik bo'lsa o'sha. Bugun keling, o'sha 2 kunga biz sabr qilaylikda, birovning haqqini yemaylik. Birovning haqqini joy-joyiga qo'yaylik. Alloh taoloning o'zi har birimizga fazil bersin, yaxshilik bersin. Alloh taoloning o'zi bugun fazilat ila, yaxshilik va barakotlar ila Alloh taoloning o'zi bizlarni rizqlantirsin inshaalloh. Va har bir jabhada, har bir o'rinda biz usiz halolni tanlashligimizni, halolga e'tibor berishligimizni Robbimni o'zi dargohida qabul qilsin inshaalloh. Va bugungi kunda yana bir biz nafaqat halol luqmaga la yadkhulul jannata lahmun nabata min as-suht. İmam İbn Hibban rivoyat qilgan hadisda harom yeb o'sgan vujud jannatga kirmaydi. Mana bu qoida bo'lishli kerak. Demak, haromdan bir et ozgina badanimizda bo'lsa, o'sha badan, o'sha jasad jannatga kirmaydi. Shuning uchun bizlar bugungi kunda farzand o'stiryapmiz. Opa singlimiz bor, aka ukalarimiz bor, birodarlarimiz bor. Ular haromdan yemasin. Alloh taolo ularga fazil bersin. Alloh taoloni o'zi inshaalloh ularga dunyo va oxiratning inshaalloh saodatini bersin. Bizlarga mana shu narsa qoida bo'lsin inshaalloh. Va bugungi kunda bugun 1-dekabr butun jahon buni masjidda aytish ozgina noqulay. Lekin buni ba'zi bir namozxonlar bugungi kunda birodarlar, bugungi kunda aka-ukalarni orasida paydo bo'layotganligi uchun bu gapni aytyapmiz. Alloh taolo Qur'oniy Karimning 32-oyatida Isro surasida zinoga yaqinlashmang, chunki u zino fahsh va yomon yo'ldir deb Alloh taolo Qur'onda aytyapti. Zino qilmang demayapti Alloh taolo. Zinoga yaqinlashmang deyapti. Yaqiniga ham bormang birodar. Uni zino qilish u yoqda tursin birodar, qaramang. Hidini ham hidlamang. 7 ko'cha naridan o'ting deyapti Alloh taolo. Bugun bizni ukalarimiz, birodarlarimiz, bizni yaqinlarimiz bugun birodar ularga zino oddiy holat bo'ldi. Kulib bemalol gapiradigan holat bo'ldi. Birodar, qiyomatda jahannamda o'tin bo'ladi ular. Eplasa, eplasa, eplolmaydi ko'zi, nikohiga olsin deymiz, eplolmaydi o'zi. Lekin bugungi kunda zinoga yaqinlashmasin.
Zino qilishlik u yoqda tursin, Alloh taolo Qur'oni Karimda zinoga yaqinlashmang deyapti. Nega bu gapni aytyapmiz? Bugungi kunda 1 dekabr butun jahon OITSga qarshi kurash kuni sifatida belgilangan. Bugungi kunda shu kasalliklar ko'payib borayotganligini biz ko'ryapmiz. Natija nima? Maqsad yoki buning ko'payishligining sababi zino. Asosiy ko'payishligi zino. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Shunday insonlar agar shu tizimda davom etaversak. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam hadislarda aytdilar, agar jamiyat orasida zino ko'paysa, ota bobolari eshitmagan, hatto xayollariga kelmagan kasalliklar va balolar bilan duchor bo'ladi. Balolanadi o'sha odam va o'sha jamiyat. Bo'lyapti-ku mana. Ota bobolarimiz davrida nechta kasallik bor edi? Bugungi kunda birodar, mana dorixonaga kiring, dorilarni turi xilma-xil, qanaqangidir kasalliklarni ular davolaydi. Biz aytmoqchimizki, o'sha paytlarda bo'lmagan ular hatto isitmadan ham vafot etgan deymiz. Birodar, Alloh taolo vafot etishlikni xohlasa, u vafot etaveradi odam. Lekin bugungi kundagi kasalliklarni, viruslarni yoki qanaqangidir balolarni ko'ring. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Siz bahona izlamang. O'tgan zamonda fan, texnika, tibbiyot rivojlanmagan bo'lgan, aniqlanmagan. Birodar, bizni fan texnikamiz ham, tibbiyotimiz ham 14 asr oldin eng cho'qqiga chiqqan bo'lgan birodar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam orqali. Bugun Xudo bir narsalarni bizlarga qanaqangidir kashfiyotlarni bildiryapti, biz uni ko'ryapmiz. Kusto dengizni Musa alayhissalom o'tgan joyini qachon aniqladi? Yaqin yillarda, yaqin 50 yilda deylik. Alloh taolo buni 14 asr oldin o'zi paydo qilib, o'zi Qur'onda keltirib, hatto o'sha joyda baliqlar ham 2 xil rangda ekanligini Alloh taolo Qur'onda qilib qo'ydi-ku bizga. Bizni fan texnikamiz bor-ku, 14 asr keyin ishlayapti bugun. Sizni bugun bu o'sha paytda fan texnika, tibbiyot rivojlanmagan, bu kasalliklar o'sha paytda ham bo'lgan, aniqlanmagan degan odam yolg'onchi. Bugun Alloh taolo qanaqangidir narsalarni biz bilishimizni xohlayapti. Biz ba'zisini bilyapmiz bugun. Hali qiyomatgacha umrimiz qolsa, hali necha narsalarni Alloh bildiradi. Shuning uchun bizdagi eng katta qoida haromga yaqinlashmang. U harom pul bo'ladimi? Harom mol bo'ladimi? Harom kiyim bo'ladimi? Harom tana va jasad bo'ladimi? Zino bo'ladimi? O'g'irlik bo'ladimi? Birodar, shariat qonun qoidalarini chegarani buzmang, birodar. Erta qiyomatda buning albatta va Allohda jazosi bo'ladi buni. Bugun yo'l harakat qonun qoidasini buzsak, orqadan darrov jarimasi keladi. Nega? O'sha qizil chiroqdagi chiziqni biz buzganligimiz uchun. Yoki qanaqangidir hududni, davlat chegarasini, hududini biz buzganligimiz uchun darrov bizlarga jarimasi keladi. Bugun jarimalar kelyapti. Lekin bu ogohlantirish jarimalari bugun. Alloh taolo qanaqangidir ishimizga, farzandimizga, sog'lig'imizga ta'sir qilib qo'yibdi. Katta jarima qiyomatda bo'ladi, inson o'ziga kelib olsin, xatolarini to'g'irlasin. Bugun Alloh taolodan fazil va baraka so'rashlikdan Alloh taolodan duo qilib so'rasin bugun. Bugun bizlarda chegara yoki din masalasini tushuntirishlik uchun biz tushuntiramiz desak juda ko'p, chunki ko'p hadlarni buzib yuborganmiz. Birovni kiyimini olganmiz, birovni haqqini yeganmiz, birovni mashinasini, davlatni mashinasini yeganmiz. Yoki bugungi kunda birodar ertalash, xotin talash bugungi kunda zinoni ustida yugurish. Birodar, buni turlari juda ko'p. Chunki bu ishni kim qilayotgan bo'lsa, o'sha gunoh ekanligini ham o'zi odam biladi, qalbi sezdiradi. Shuning uchun Alloh taolo har birimizni qalblarimizga iymon bersin. Alloh fazl bersin. Ajib narsa bor. Bir g'isht uchun 25 santimetr uchun aka-ukalar, qo'ni-qo'shnilar bir-birlarini ustida urush.
Harom bitta to'y qilishlik uchun million millionlab xarajat. Oxirida g'avg'o va muammo. Bugungi kunda aka-ukalar yoki birodarlar qanaqangidir pullar, qanaqangidir choychaqalar uchun dunyoning matohlari uchun urush birodar. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Birodar, sahobalar urushgan, masjidni men quraman, bu ishni men qilaman deb. Subhanalloh. Uzoqqa bormaymiz, o'tgan haftani aytamiz. Bir obuna dedik. Shuncha jamoatdan 8 ta kishimiz obuna bo'ldi. Subhanalloh. Lekin hammamiz qanaqangidir dunyoni narsasi uchun urushib yotibmiz, birodar. O'zi aytayapti, bir kishi kelyapti, domla men obuna bo'lmayman. Xo'p, nega? Men internetdan ko'raman hamma narsani. Birodar, men ham internetdan ko'raman. Kitoblarimni hammasi telefonimda. Bugungi kunda kitob o'qimay qo'yding, birodar, o'qiydigan bor. Siz obuna bo'ling, ehson tarqating. Shunday odamlar bor, telefonga umuman qaramaydi, kitob, jurnal, gazeta o'qishning gashti boshqacha deydi. Kim biladi shuni? Ko'pchilik biladi. Birodar, o'shalarga yetib bering. Nima bu? Bu sadaqa-i joriya. Qanaqangidir masjidni, qanaqangidir yetimni, qanaqangidir bechorini xizmatini qidirib yuring, birodar, qiling siz. Manfaat va fazilatni inshaalloh ko'rasiz. Alloh taoloni o'zi yaxshilik bersin. Siz aziz jamoatdan duo talab birodarlarimiz ham borlar. Ne'matjon, Ravshan, Fayz, Fazila, shifo talab ekanlar, Farhod aka, Said, farzand talab ekanlar, Amin aka, O'tkir aka ishlariga rivoj so'rab, Muqaddas opa shifo talab, Quvonchbek Qur'onni boshlagan ekanlar, Alloh taolo yaxshilik bersin. Bekzodjon, Jahongir ukalarimiz inshaalloh shifo talab ekanlar, Alloh taolo shifoi komil bersin. Durbek aka ishlarini rivojini so'rab duo talablar. Rustam aka, siz aziz jamoatdan ota-onalari haqlariga duo talablar. Oliya opa, siz aziz jamoatdan duo talab ekanlar. Zulxumor, Abdug'ani, Hoji Habib, Alloh taoloni o'zi rahmat qilsin. Aslom boboni Alloh taoloni o'zi rahmat qilsin. Jamoatdagi o'tib ketgan bobolarni barchasini Alloh taoloni o'zi rahmatiga olib, bizlarga Alloh ozgina iymon, taqvo, fazilat, xushu Alloh taolo ne'matlarini Robbim hammamizga nasib qilsin inshaalloh. Alloh taoloni o'zi har birlarimizni duolarimizni ijobat aylasin. Amin. Hasbiyallohu ni'mal vakil. نعم المولى ونعم النصير برحمتك يا ارحم الراحمين ومسجدده ان شاء الله قشقه تیارگرلیک boshlayapmiz ayvonlarni inshaalloh salafan tusunlar bilan tusamiz inshaalloh jamoatga issiq bo'lishligi uchun usta akalar ehson qiladigan birodarlar ya'ni qishga tayyorgarlik uchun masjid masalasi bo'yicha homiylar muxlislar bo'lsa inshaalloh masjid ma'muriyatiga uchrashinglar Alloh taolo ehsonlarimizni qabul aylasin